So'zimizni kichik bir e'lon bilan boshlagan bo'lar edik. Qirg'izistonda suratga olingan videoroliklar sizni qiziqtirsa, Kinoportal Asia kanaliga tashrif buyuring. O'rta Osiyo va Yevropani tarixiy jihatdan solishtirishni davom ettiramiz. Turfa olam oldingi videoroligi singari hozirgisini ham xuddi ana shu mavzuga bag'ishlaydi. Demak, boshladik. 13. asrda Yevropada uyg'onish davri deb atalgan davr boshlanib, shaharlarning eng markaziga yevropaliklar endi tosh yotqizib yurgan bir paytda O'rta Osiyo xalqlarining barchasi shahar bozorlarida yevropaliklarga o'xshab loyga bulg'anib emas, tosh ustida yurgan. O'rta Osiyoda shaharlar ko'chalariga tosh yotqizish Yevropadan 3 asr oldin, 10. asrda boshlangan. 1370-yil Yevropada o'lat tarqalishi tugab, Uot Taylor boshchiligidagi soliqlar ko'pligiga qarshi qo'zg'olon bo'lib turgan paytda, O'rta Osiyoda Amir Temur Ko'rayoni butun O'rta Osiyoni yagona davlat qilib birlashtirdi va butun dunyo tarixidagi eng kuchli markazlashgan davlat tuzdi. 1402-yil Yevropada Angliya va Fransiya Boyazid Yildirimga o'lpon to'lab jon saqlab yurgan paytda Amir Temur Ko'rayoni Boyazid Yildirimni tor-mor keltirib, Yevropaning hukmdoriga aylangan. Buni eshitgan fransuzlar esa Amir Temurga shahar darvozasini lang ochib qo'yib, shaharga kiraverishda sohibqironga oltindan haykal qo'yishgan. Bu fakt. 1431-yil yevropaliklar Yevropaning qoq markazida Janna Darkni jodugarlikda ayblab, xalq oldida o'tda yoqib yurgan bir paytda O'rta Osiyoda yulduzlar ilmining eng yetuk namoyandasi Mirzo Ulug'bek ertaga dunyo olimlari ham yulduzlar haqida bilsin deb hozirgacha Yevropada darslik sifatida o'qitiladigan asarlar yaratgan. 16. asr Yevropaliklardan Vasco da Gama ismli dengizchi chiqib, Hindiston degan mamlakat borligini yer yuziga ko'rsatgan paytda, Hindistonda Zahiriddin Muhammad Bobur barpo etgan Boburiylar imperiyasi hukmronlik qilardi. Bu imperiya tarixda Buyuk Mo'g'ullar imperiyasi nomi bilan ataladi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Yangi ma'lumotlar faqat siz uchun.